2, 3. Darvozamiz shu turishi 8 million so'mga o'rnadi. Eni 3 metr, bo'yi 3.30 размер da tayyor bo'ldi. Xo'p, hurmatli obunachilar, bizni manzilimizni tanishtirib o'taylik videoni boshida. Manzilimiz Farg'ona viloyati Bag'dod tumanida. Mana shunaqa chiroyli darvozalarimizni O'zbekiston bo'ylab o'rnatib beramiz, доставка, установка larni qilib beramiz chiroyli holda. Доставка, установка larimiz vodiy va Toshkent bo'yicha bepul. U yog'iga доставка siga ozgina qo'shilib qoladi, kelishtirib beramiz uni ham. Darvozamiz o'ta chiroyli holatda chiqdi. Шоколадный rangdan sepib berganmiz. Размер lari, aytib o'tganimdek, 3 ga 3.30 размер da tayyor bo'ldi. Bir qavatlik, qalin listdan tayyorlangan. Listlarimizni qalinligi ikkilik listdan bo'lgan. Darvozamizni hatto ursangiz ham, boshlasangiz ham ortiqcha ovozi yo'q. Tunuka listlardan emas, qalin listlardan. Краска si ham Devo markadagi краска ishlatganmiz. To'g'risi, yaxshi xizmat qiladi, 3 yilga garantiyasini beramiz. Endi berib tursangiz. Darvozamizni rama profillari, mana bu profillar, полный profillari 6 ga 4, 1,5 qalinlikda bo'lgan. Yondorliklari, стойка lari, asosiy стойка lari 8 ga 8, ikkilik qalinlikda bo'lgan. Tag qismiga sakkizlik швеллер qo'yib berganmiz. Avtomobil o'tganda ezilib bukilmaydi. Замок lari ham, xudo xohlasa, yaxshi xizmat qiladigan замок dan, beshta kalitlik. Darvozamizni o'zini rangiga yarashib turadigan замок lardan qo'yib berganmiz. Xo'p, bu darvozamizni 1 kvadrat metrni 850 ming so'mdan olib kelib o'rnatib berdik. Shu qalin materiallarda ishlatilgan holati. Agar xohlovchilarga buni arzonroq variantini ham chiqarsa bo'laveradi. Materiali ozgina yuqalashadi, o'shani hisobiga arzonlaydi. Mana shu идеальный holatdagi varianti. 10 kvadrat bo'ladigan bo'lsa, darvozalaring 8,5 million so'mga to'g'ri keladi. Orqa taraflarini ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Darvozamiz orqa taraflari mana shu holatda bo'ladi. Bu yerda shamol kuchli bo'ladi ekan, shuning uchun tepasiga lazer gullardan ochib berganmiz. Havo yaxshi aylanib turishi uchun. Ekranni pastki qismida nomerlarimiz bor, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Shunaqa chiroyli holatda bitirib beramiz. Katalog bo'yicha ham o'sha Telegram, WhatsApp, Imo, hamma ijtimoiy tarmoqlar bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar.